Tuya so'raganlarga tuya narxlari bilan tanishib o'tamiz. Olatgollar bo'lsa videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Telefon raqami ham bor, bog'lanasizlar. 3 ta tuya sotilyapti. Toy so'raganlarga uydan ham sotamiz, telefon raqami bor. Toy so'raganlarga sho'rcha ozoddan videorolik davomida albatta ko'rib o'tamiz. Panja aka mana aka Rossiyaga salom aytgan aka. Jahonga salom. Jahonga? Aka toy sotayapsizmi deyman? Bo'ldi aka, bugun kechki yutuqni ko'rasiz sizda. Toy so'raganlarga Dena Moskvadan ikkovini ham uydan sotamiz, telefon raqami bor, videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Ikkovi 5 milliondan 10 millionga berilmagan. Barcha yangilik salomlar, men Surxon Medik kanali. Bugun sana 17 iyun 2021 yil. Surxondaryo viloyati Sarasa payshanba ot bozoridan ot narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomizga albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Bugun ot bozorida otlar kamroq kirgan, borini videoga olishlarga tanishtirib o'tamiz. Ot so'raganlarga, toy so'raganlarga, tuya so'raganlarga albatta telefon raqami bor. Oladigonlar bo'lsa, bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Qanunda videoni boshladik. Qani katta? Ot narxlari bilan tanishtirishni boshladik albatta. Aka, bu ot qayerdiki? Dena Moskvadan kelgan ot. Yoshi nechida aka buni? 10 yoshlik Dena Moskvadan kelgan ot. Bahosi nechi pul aka buni? Bahosi esa 20 million, 10 yoshda ekan 20 million aytilish bahosi albatta. Yudit! Bosh chavandoz. Aka 20 aytilyapti. Savdo nechi bo'ldi? 12 million aka. Bermadingiz. Nechi ko'ngil? 13mi, 12.5mi? Kelishtirib beramiz. Uydan ham sotamiz otni albatta. Nomerda ayting aka, telefon raqam. 90lik 569 6692 nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. 20 baho qo'yilyapti, 12 savdo bo'lyapti. Bitta alim ko'tarib qo'ying otni. Obla charmiz uchun bittadan ayting, gumlatasizlar aka. Yudit! Bo'ldi, udar bo'ldi ekan. Xo'p, mana bu tarafda o'qot bor ekan, akamiz minib turibdi bozorda aldi otlardan. Hozir ko'rsam. Aka, nechi pul deyapsiz to'yda? Katta nechi pul savdo bo'lyapti? 8 million deyapsiz. Yoshi nechida bu to'yda? Endi birga tutildim aka. 8 million deyapsiz. Savdo nechi bo'ldi aka? 6.5. 8 million baho qo'yilyapti, savdosi 6.5 bo'ldi deyapti akamiz mana aka. Xo'p. O aka, oq tulpor nechi pul ekan? O katta. O aka, oq tulpor nechi pul bo'lyapti? 13 bo'ldi. Yoshi nechida aka buni? 4 yoshlik oq tulpor 13 milliondan bo'lyapti deyapti. Aka, aytish bahosi nechi pul mana endi? 18 milliondan baho qo'yilyapti. 13 savdo bo'ldimi aka? 13 savdo bo'ldi, 13. 18 milliondan baho qo'yilyapti, 13, 13.5 milliondan savdo bo'ldi deyapti. Aka, yoshi nechida edi? 4 yoshar. Sarason ota aka bu. Mana aka, Sarason ota ekan. Akani hamma taniydi, oladigonlar bo'lsa, mana shunday narxda ekan. Aka, urishga bo'lmaydi. Aptayni ko'tarib, aptayni tushdi. Mana aka, savdo bo'lyapti, 13ga ham bo'lmaydi deyapti. Yo, qora sizlarda emasmi qora? Yo'q, qora 7 million sotildi. Qora 7 million sotildimi bu? Yoshi nechida bilmaysizmi bu? 2 yoshi. 2 yoshda 7 millionga sotildi, chekkaga boylab qo'yibdi albatta. Mana bo'lsa 13 bo'lyapti ekan, mana aka. Xo'p, ot bozorida ot narxlarini qo'ldan kelgancha albatta tanishtirib o'tamiz. Bugun otlar kamroq kirgan albatta bozorda. Xo'p. Xo'p. 7.5 ga bo'ldim aka bu. Yosh nechida ekan to'yda? 5.5. 5.5mi? 5.5 bo'layotgan ekan. Aka, bu to'y nechi pul ekan? Oy. Qayga baqa? 12 deyapti savdo. 12 deyapsiz. Qayerda ot aka bu? Sho'rchi ozod. Sho'rchi ozoddan kelgan 12 million baho qo'yilyapti. Yoshi nechida aka buni? Yoshi 2 yashar to'y, 12 million baho qo'yilyapti. Savdo nechi bo'ldi aka? Savdosi 7 million 7.5 million bo'pti ekan. Aka, uyda ot bo'lsa sotamiz, siz nomerni ham aytgan aka. Nomer yozib olasiz, o'zim beramiz. Ayting aka nomerni. 99lik 562 3983 3983 nomerga bog'lanasizlar. Tuya so'raganlarga Sarasiyadan mana aka tuya, ya'ni baytal tuyalar, ya'ni urg'och tuyalar mana aka ko'rishingiz mumkin, sotiladi. Oladigonlar bo'lsa bog'lanasizlar, iloji bo'lsa akamizning nomerini ham qoldiraman. Aka, bu tuyalarni yoshi nechida? Bunisi 4 yosh. Qaysi biri? O'rtadagi 4 yashar ekan, bu chekkadagi aka. 6 yashar ekan, tevadagisi. Mana bu kattasi, bunisi ham 6 yoshda ekan, mana o'rtadagi 4 yoshda ekan, bunisi esa 6 yoshlik tuyalar ekan. Aka, bular nechi pullan baho qo'yasiz endi narxi? Har birinimi yoki? Har birini. Har birini 12 milliondan baho qo'yapti. Tuya olaman deganlar bo'lsa marhamat,
6 yaş 4 yaşlık tüyeler 12 milyondan baha koyulu yaptı. Aka savda neçe böldü aka bu tüyeler? Bu katta neçe bölü mü yaptı tüyelerin savdaları? Yok böldü mü yok mu savda neçe bölü mü? 11 milyonu vermediniz mi aka? Anneki yungu neyim okeç yaptı 11 milyonu vermedim de yaptı. Şimdi çınet yaptı mı yolunat yaptı mı? 12 yaptı 11 milyon vermedim. Şimdi 12 ettirilgen arsanı 11 gelirken bir borç gerek. Benim fikrim albatta. Hop. Aka tüyanı uydana satamız yok mu? Uydana satamız da tüyanı. Uydana. Numarda etin aka telefon rakamda. Aka. Numarıza etin aka bu internetten aka sat. 91'lik 512 77 78 numarga bağlanasır adres Surxondaryo Sariosiyo aka. Qayerda Sariosiyo? Sariosiyo şehirde ekan. Tuya olaman deganlar bo'lsa marhamat bağlanasizlar ona aka. Tuya oladiganlar diqqatiga albatta 12 milliondan baho qo'yaptilar 11lar savdo bo'ldi deyapti akamiz. Endi oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar. Ikkitasi 6 yoshda ekan, bittasi 4 yoshlik tuyalar ona aka. Tuya olaman deganlar bo'lsa marhamat bugun Sariosiyo payshanba bozorida tuyalar chiqqan uchta sotilyapti. Bog'lanasizlar kimgadir shu tuya kerak bo'lsa albatta. Ona avval ot so'raganlarga mana bu toyi bilan mana bu onasi 12 millionga olingan baytal ya'ni onamala ot mana aka yangi bitib boylab qo'yibdi onasi mana aka bu tarafdan ko'rsatsa sizlarga baytal so'raganlarga onamala baytal 12 millionga sotilibdi toyi mana aka baytal aka nechinchi balasi bilmaysiz buni yo'q balasi bilmar ekan mana buni esa 3-chi balasi 14 million 200ga sotilibdi mana aka balasi buniki erkak ya'ni ot ekan xo'p 14 million 200ga sotilgan 3-chi balasi ekan mana aka ona bala baytal narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Surxon media kanalida 1-2 hafta yaxshi videolar chiqqan yo'q. Endi bu haftalardan boshlab xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolar qilamiz. 14 million 200 ga bunisi olingan, bunisi esa 12 million olingan ona bala baytallar. Bugun Surxondaryo viloyati Sariosiyo payshanba ot bozoridan ot narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugun bozorda kirgan otlar bilan albatta qo'ldan kelgancha tanishtiramiz. Tuyalarni tanishtirib o'tdik albatta. Xo'p, aka bu necha pul ekan mana toy? Narxini eshitmadingmi aka buni? Toy sizlardanmi aka toy? Toyning egasi yo'q ekan. Xo'p, boshqa ot bilan tanishtiraman albatta. Aka necha pul ekan mana shu toy? Aka necha million toydi? 10 million. Yoshi nechida aka bu toydi? 1dan 2 ga o'tgan 10 million baho qo'yilyapti. Aka savdo necha bo'ldi? 72 ga berilmagan toy. Aka uydan ham sotamisiz? Nomer bo'lsa nomerda ayting telefon raqam. 88 lik 850 8202 ga shu nomerga bog'lansin. Adres qayer aka? Mana aka toy so'raganlarga uydan ham sotamiz deb aytamiz. Toy so'raganlarga Dashnoviddan 2 yashar toy 6 million sotildimi aka? 6 million rona sotildi. Qancha? 6 million rona. 6 million rona sotildi ekan aka. Mana oldidan tushirib oling. Mana aka. Aka qachon oldi? Sizdami aka bu? Mana aka, mana aka. Shu akamizniki 6 millionga rona sotdi ekan. 2 yasharmi aka? 2 ga to'ldimi yo'qmi hali? 1 yosh to'ldir, 2 ga o'tdi. 1 yosh to'ldir, 2 ga o'tdi ekan. 6 million rona sotdi ekan mana aka. Bo'ldi aka, sizga oldim. Rahmat. Bugun ot bozoriga otlar kamroq kirgan. Qo'lda kelgancha borini olib ko'rsam ham mana tatikda toy kiritdi shu toyni ham ko'rsatdi aka toylar necha pullan bular erkak toymi bular bittasi urg'ochi ekan mana hozir erkak toy bunisi urg'ochi baytalcha ekan toy 5 milliondan deyapsizmi 5 milliondan qilib berilmadi necha pullan deyapsiz buni qancha ikkovini 12 million bo'lsa olsin deyapti 5 milliondan 10 millionga berilmagan qayer to'ylar bular Denov Maske kolxozidan ham to'ylar ko'p kelyapti mana aka ho'p aka nomerda ayting telefon raqam uydan sotamiz siz agar 91lik 511 0214 shu nomerga bog'lanasizlar to'y kerak bo'lsa agar sotilmasa uydan sotamiz deyapti akamiz baytal so'raganlarga albatta 68 savdo bo'lyapti ya'ni 6 million 800 ga berilgani yo'q aka yosh nechida yosh 8 da necha pul baho qo'yasiz buni endi 8 million baho qo'yilyapti 68 ga berilgani yo'q ya'ni 6 million 800 ga qayerdaki aka ot ot serdan Sariosiyo Sharg'undiki ekan 6 million 800 ga berilgani yo'q mana aka xo'p
ona bala baytal kimdan ekan ona bala? Ay Abdulla aka. Ey Abdulla aka. Nech pillayapti ona balani? Ona balani 12. Yoshi nechida? 9 bilan hammamizda. Ha? 12 bilan siz baho qo'yilar, savdosi 9 bilan bo'ldi. Balasi erkak a? Sizdanmi aka Abdulla aka? Mana Alisher akadan ekan. 12 bilan siz baho qo'yib 9 savdo bo'ldi. Yoshi nechida? 6 tuqqan. 6 tuqqan a? Mana aka O'zbekiston Gazarakdan toy 12 bilan baho qo'yilar 9 savdo bo'ldi deyapti aka. Zo'rmisiz? Qana tashrik zo'rmisiz? Otlar tanishtiraylik narxi bilan. Xo'p, endi 9 ga bermaydi. 9.5 10 ga sotadi-da, mar ko'rmaydi. Sotamiz. Bo'ldi, aka. Otlarlar nimani aytakining o'rinlar istaydi? 10 mingni narsalar. 12 bilan 14 ming ikki, ha, uni oldim. Navistaydagi to'yda oldim albatta. Mana aka to'ynalar qoram bilmaysan? 7.5 sotilgan. Ha, qoram bo'y aytayotgan. Mana bu qora 7.5 million sotilgan to'y mana aka. Bugun ot bozoriga ot kamroq kirgan, borini qo'ldan kelgancha tanishtirib o'taman albatta. Xo'p. Nega otlar kam? O'tgan safarga qaraganda bu hafta otlar kam albatta. Do'stlar, videomizga albatta like bosib, paylashni ishni unutmanglar. Bugun ot bozorida keldigim, mol bozoriga kira olmasak kerak, chunki kechroq keldik albatta. Chunki kecha Umar Boqiy kanalini roziga kirishini o'tkazdik. Umidaga nech pul deyapsiz, Sidomiy? 8 million baho qo'yasiz, nima edi bu? Baytal. Ko'rmaysiz? Baytal mana aka. 8 million baho qo'yasiz. Savdo necha bo'ldi? Savdo 5.5 bo'ldi. Savdosi 5.5 bo'ldi ekan mana aka. Bermadingiz aka? Yo'q. Foyda bo'lyaptimi? Otib sotyapsiz, necha pul foyda bo'lyapti? Bo'ladi. Foyda bo'ladi-da. Endi ko'ngil aka 6 da mana. Yosh nechida aka mana? Yosh 2 ga chiqqan ekan, 6 lar bo'lsa sotiladi. Xo'p, mana aka ot bozordan bugun otlar kamroq kirgan, borini videoga olib ko'rsatdik. Mana shu yerda to'y qopti ekan, shu toyni so'rib keling. Aka nech pul bo'ldi mana shu toy? Narxini bilmaysizmi? Narxini 5. Narxini 5mi? Yoshi nechida ekan? 2 da ekanmi? 5 million deyapti ekan. 5 million. 5 million bo'ldimi, amak? Berilmadimi? 5 millionga berilmagan toy. Azonatlarimiz mana aka, bugun ot bozorida kam, juda kam ot kirgan, borini videoga olib bo'ldik. Videomizga albatta like bosib, paydisa qilishni unutmanglar. Keyingi hafta ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.